Akalar, opalar, assalomu alaykum. Biz bepul telefon beramiz deb video qo'ygan edik. Juda ko'pchilik qo'llab-quvvatlab layklarni bosdi. Haqiqatdan ham bepul beradimi? Ayrim odamlar aytibdiki, bepul bermaydi, yolg'on deb kommentariy ham qoldiribdi. Bugun biz sizlarga shu telefonlarni eng zo'r kommentariy olgan odamga бесплатно ikki kishiga beramiz dedik. Egalarini aniqlaymiz hozir sizlar bilan birgalikda. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Haqiqatdan ham bepul beriladi shu narsa. Arzimagan bitta layk uchun mana ikkalasi telefon ikki kishiga biz eng ko'p laykni bosgan odamni hozir sizlar bilan birgalikda profilga kiramiz, Instagramimga qaranglar. Mana. Profilimga kiramiz, mana biz sizlarga va'da beruvdik, mana Sherzod Mamurov 12, mana biz videoni qo'yganmiz, mana bepul telefon beramiz. Mobile Telegram kanal обязательно подписка bo'lishingiz kerak. Agar ko'p 696 kishi kommentariy yozibdi. Eng zo'r kommentariy, eng birinchiga chiqqan kommentariy, qaranglar. 35 ta layk olgan akamiz, 110 ta. Qaranglar, qidiramiz. Bepul telefon ko'rib turganlaringdek, bu sizlar uchun faqat videoni oxirigacha ko'ringlar. 11 ta. Ha, juda ko'p kommentariy kelgan. Qaranglar, buni hammasini biz sizlarga ko'rsatishni va vaqtimiz juda ko'p ketadi. 110 ta kommentariy layk olgan. Mana. Biz Instagram ikkita video qiluvdik. Biz Instagramga hozir bu apamiz bilan gaplashdik. Biz sizlarga hozir videosini ham qo'yib beramiz. Aniqladik mana. Даже mana WhatsApp nomerlariga tashlagan Zulxumor MM. Ko'rib turibsizlar. Mana shu apamizni biz aniqladik. Birinchi eng zo'r kommentariy yozgan. Invalid farzandlari bor ekan apamizni. O'sha farzandlariga sovg'a o'zimiz yetib beramiz buni. Kelib olib ketishmaydi. Biz hozir gaplashdik, o'zlaring eshitasizlar. Mana qo'ying operator shuni gaplarini apamizni. Assalomu alaykum, opa. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat, opa, o'zingiz yaxshimi, durustmisiz? Rahmat. Ha, Xudoga shukur. Qayerdansiz, opa? Charchamayapsizlarmi o'zinglar? Hayajonlanib qoldim. Rahmat. Qayerdansiz, opa? Man Podmoskviydaman. Qayerdan? Shu yerda.